Xoʻp, darsimizdan davom ettiramiz. Endi pejneshini ikkinchi klassini koʻrib oʻtamiz. Ikkinchi klass bilan birinchi klassi farqini ishga tushirgandan keyin tushunib turib oʻtaman. Ikkinchisi bu limit offset pejneshi. Endi mana buni oʻrniga mana shu klass yozamiz. Ya'ni pejneshin klassga endi shu ikkinchi klassni qoʻyib ishlatib koʻramiz. Run save qilib ishga tushiramiz. Natijani koʻramiz. Mana e'tibor beringlar, bu kitobga yozildi, muallifga yozmadik. Muallifga yozmasak, u settings dagi shu global berilgan sozlamani oladi. Ya'ni mana settings ko'radigan bo'lsak, settings da default pagination klassga page number pagination berilgan. Ya'ni agarda biz yozmasak, aynan o'sha sozlamani oladi global bo'lgani uchun. Agar o'zgartirmoqchi bo'lsak, o'sha klass darajasida o'zimizni o'zimizga kerakli bo'lgan klassni yozamiz. Hozir kitob list viewda limit offset pagination ishlaydi. Muallifda muallif list viewda page number pagination ishlaydi. Endi natijani ko'ramiz. Mana kitobga yozamiz. Va natijada mana limit va offset parametrlari paydo bo'ldi. Mana o'zini bosaman. Keyingi ikkinchi sahifadagi obyektlarning sonini qaytardi. Agarda biz muallifni ko'radigan bo'lsak, mana hozir farqini ko'rasizlar. Muallifda page number ishlatilgan. Page number pagination ishlatilgan. Mana unda bitta parametr bor. Mana bosam, keyingi sahifadagi obyektlarni qaytaryapti. Nechta obyektligi bizi mana bu sozlamada yozganmiz deb oldingi darsda o'tgan edik. Page size. Page size nechta bo'lsa, shunchasini qaytaradi. Yoki bo'lmasam, agar class darajasida yozadigan bo'lsak, bunda alohida o'zimizning klassimizni yozamiz. Aynan shu page number pagination ni varus bo'lish kerak. Keyin page size ga o'zimizga kerakli bo'lgan shu sonni kiritamizdek. Keyin pagination klassga o'sha mana mana kitob page number pagination ni yozgan edik oldingi darsda. Shunaqa qilib o'zgartirsak bo'ladi. Lekin uni API tarafidan, ya'ni API tarafidan biz uni bera olmaymiz. API tarafidan faqatgina sahifani tartibini beramiz. Ya'ni 3-chi sahifa degani. Mana hozir biz 2-chi sahifadagi obyektlarni qaytardi mana. Obyektlar mana 1. Mana bitta obyekt bu. Mana bu qovus, figurali qovus ochilib yopilgan bitta obyekt. Bu mana 2-chi obyekt. Ya'ni bunda muallif nomi aynan mualliflarni qaytaryapti. Mana 1-chi muallif, 2-chi muallif ID storega teng, bunisi 5 ga teng. Shunda biz parametr sifatida faqatgina sahifani tartibini beramiz. 2 mana keyingisi mana 3. 3 bo'lsa deymiz-ku, endi 3-chi sahifadagi obyektlarni qaytardan 2 ta obyekt. 4-tinchisini bosadigan bo'lsak, faqatgina bittani qaytaradi, chunki hammasi bo'lib 7 ta. Va keyingisi mana 0 bo'ldi. Xo'p, endi limit offset pagination necha? Unda 2 ta parametr bo'ladi. Bittasi limit, bittasi offset. Xo'p, nima bu limit, nima bu offset nima? Xo'p, limit bu aynan o'sha bitta sahifadagi obyektlarni sonini bildiradi. Mana hozir limit 2 ga teng bo'lgani uchun 2 ta obyekt qaytdi. Endi mana hozir 3 yozamiz. 3 yozadigan bo'lsak, bizga mana 3 ta obyekt qaytaradi. Ya'ni API dan biz o'zimizni bitta sahifada nechta bo'lish kerakligini API tarafidan bersa bo'ladi. Ya'ni buni qulayligi, masalan, deylik, kompyuterda desktop programma qilindi, unda ko'proq ko'rinsin, telefonda programma qilindi alohida, undan kamroq ko'rinsin deyilgan bo'lsa, o'sha API dan klient tarafidan kerakli parametr beriladi, o'sha kerakli natijani o'zi oladi. Ya'ni shu jihatdan yaxshi. Limit nima? Limit aynan o'sha sahifani bildiradi, lekin uni sonida farqi bor. Mana hozir ko'rsam, limit 2 beramiz. Bunga 0 beramiz. Bu birinchi sahifadagi element obyektlarni qaytardi. 0 dan boshlanadi offset 0. Endi ikkinchi sahifaga o'tishimiz uchun uni 2 marta surishimiz kerak. Ya'ni limit necha bo'lsa, shunchaga surishimiz kerak. Ya'ni 0 ga 2 ni qo'shamiz. 2 bo'ladi. 2 marta surdi, ya'ni keyingi ikkitalikni oldi. Mana e'tibor bersanglar, ID 3 bilan 4. Uni oldingisi 1 bilan 2 edi. Mana keyingi ikkitalikni oldi. Endi undan keyingi ikkitalikni oladigan bo'lsa, yana shu offsetga ya'ni limitni qo'shamiz. Buni 4 bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Sahifa bilan, ya'ni mana bu page bilan offsetni farqini ko'rdinglar. Pagede ketma-ket beriladi. 1 2 3 4. Bu joyda offset aynan o'sha limitni qo'shib, keyingi sahifadagi obyektlarni olishimiz mumkin bo'ladi. Hop.
limit offset pagination bilan page number paginationni o'ylaymanki tushunarli bo'ldi va class darajasida berish qanaqaligini ham tushunarli bo'ldi va global darajasida ham. Agar global darajasida biz mana bu joyga limit offset pagination bersak, unda hammasiga tegishli bo'ladi. Ya'ni mana hozir mana limit offset pagination beraman va natijada mana bu muallifga bizga hech qanaqa pagination klassi bermadi, lekin biz global tarzda limit offset pagination o'rnatib qo'ygan uchun muallifda ham xuddi shu usulda chiqadi. Mana natijasini ko'ramiz. Mana muallif deb yozamiz. Mana muallif. Muallifda page turibdi, mana hozir F5 bo'lsa, endi limit offset paydo bo'ldi. Chunki endi bunga global sozlangan o'sha sozlamalar ta'sir qiladi. Ya'ni limit offset pagination muallifga tegishli bo'ladi. Bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.